Bugun qaynanoyjonim hayit bilan и tug'ilgan kuni bilan tabriklashga shirinliklar заказ qildim. Hali o'zlarini xabari yo'q. Ishga deb chiqib ketganman. Uyda bolalarga qarab o'tiribdi. Xudo xohlasa, hozir reaksiyasini sizlar bilan birga ko'ramiz. O'zi kim bu o'zi? Xonzodalar chetga o'tsin. Ham hayit, ham tug'ilgan kuningizga endi. Bittami? Qanchaga olding? Qanchaga olding? Anchaga oldim. Pulini olib kelmaysan undan ko'ra. Ochib ko'ring. Uni hech alishib bo'lmas, o'rnini hech kim bosolmas. Uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha bu mani onam bo'lar. Onam deb yozilgan ekan, men qaramabman. U bilar mani borimcha ko'rar qirolicha, qirolicha. Voy, pulini olib kelsalar yaxshi bo'lardi. Bu mani onam bo'lar, qirolicha, bu mani onam bo'lar.